Halkym, sizlarga xudo xohlasa, ikkinchi этаж da ikki xonali kvartira qo'yib beraman. O'z liftlarına ega, kirish дом da. Bu yerdan gaz свет da muammo yo'q. Sizlar hozir manzilni tushuntiraman. Manzilimiz bundan to'g'ri bozor ochkasida, bu yerda kadastr, mana bozor ko'rinib turibdi. Bu yonimiz Nihol maktab. Jaloliddin Manguberdiga chiqadigan yer. Endi sizlarga xudo xohlasa обзор etib beraman. Ikkinchi этаж da, kirish дом da. Ishlar ham zo'rlardan qo'yilgan, ko'rdingizlar. Ko'payda ishlarni bilasizlar o'zi ahvolni. Bismillah, girish qismimiz. Bu yerimiz прихожка kattagina, ko'rdingizlar. Mana. Bu yonimiz zalimiz. Mana. Bunday kelsangizlar, чёткий na. Endi bu yoqqa o'tamiz. Bu yerimiz bir xonamiz. Bu yerimiz санузел, bu yerimiz tualet, bu yerimiz oshxonamiz. Zo'r yerda joylashgan, bahosi 360 million so'm, kelishiladi. Nomerlarni pastda qo'yaman. Niyat qilinglar, yozib ketinglar, do'stlarga jo'natib qo'yinglar, laykdan chiqmasin. Jonlari sog' bo'lsin, salomat bo'linglar.